Assortimentlarimiz judayam ko'p, har xil modellarda topsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, hamma qidirganlaridan shunaqangi сердечко, chiroyli chiroyli modellaridan bor bularimizni. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga yozib aloqaga chiqasiz, Telegram orqali yozsanglar, javob beriladi. Доставка larni chiroyli, чётко qilib, o'zlaring aytgan tovarlardan qilib, видеовызов da yig'ib beramiz. Bunaqa modellar школьный sezonda uchib ketadi-yu. Qaranglar, shunaqangi бантик chalarimizdan kelgan, mana bunaqa ободок chalarimizdan kelgan. Ободок larimiz ham har xillaridan bor. Mana bular qaranglar, bitta idishida 20 ta bo'ladi. Atigi 18 ming so'mga 20 tasini olsanglar bo'ladi. Bunaqa go'zallik hamma uyda bo'lishini xohlasa kerak. Qaranglar, hidi прям bomba. Haqiqiy original Xitoyning tovarlaridan, shunaqa sovunlarimizdan kelgan, 3 xil расцветка si bor. Shunaqa tirnoqlarimizdan kelgan. Judayam assortimentlarimizni ko'p qilib, mana bunaqa qaranglar, румяна chalarni, тень larni har xillaridan чётко narxlarda qilib olib kelib qo'ydik. Mana bunaqa брелок chali modellarini qaranglar. Donasi atiga 9 ming so'mdan mana shularimizni. Donasi 5 ming so'mdan, 5 ming so'mdan shunaqa подводка larimiz, тень larimiz bor. 6 ming so'm, 8 ming so'm. Mana buni qaranglar, shunaqa sho'x narxlarda olib kelib qo'ydik. Yana ham ko'proq assortimentlarni, ko'proq hamma tovarlarni narxlari bilan ko'rishni, bilishni xohlaydiganlar pastda Telegram ссылка sini qoldiramiz. Tezda kirib o'tib, hamma tovarlarimizni обзор larini ko'rsanglar bo'ladi. Narxlari bilan pastdagi nomerlar orqali Telegramdan заказ bersanglar bo'ladi.